Bu Optimus умывалка si yog'li yuzlar uchun, угри li yuzlar uchun judayam zo'r mahsulotlarimizdan biri bo'lib, uni bir kunda bir mahal kechqurunga yotmasdan oldin yuvib, shunda yuzimizni salfetkada quritib olamiz. Judayam zo'r mahsulot. Mana qaranglar. Mana har bir mahsulotimiz sertifikatlari mavjud. Judayam zo'r yog'li yuzlarga, o'zim yuzim yog'li yuz bo'lgani uchun man shuni ishlataman. Chunki judayam zo'r narsa ekan. Man har bitta mahsulotimni o'zim xarid qilib, o'zim effektini ko'rganimdan keyin boshqa insonlarga tavsiya qilaman. Bularni quruq yuzlarga namlantirib beruvchi shaklida ham bor. Bu yog'li yuzniki.